Assalomu alaykum. Demak, integral mavzusini davom qildiramiz. Keyingi mavzuyimiz bo'laklab integrallash. Demak, ikkita funksiya ko'paytmasining diferensiali. Demak, u dv plus v du bo'ladi. Buni endi integrallasak, demak, integral belgisini qo'yadigan bo'lsak, integral bilan diferensial bir-biriga teskari amalligidan u ko'paytiruv v qoladi. Bu tarafda esa u dv plus v du qoladi. Demak, buni bu tarafga o'tkazsak, integral u dv teng u ko'paytirilgan v ayrilgan v du hosil bo'ladi. Ana shu formula, demak, bo'laklab integrallash uchun foydalaniladi. Demak, mavzuni tushunish uchun bevosita misollar yechishga o'tamiz. Demak, sinus x ni diferensialni ichiga kiritamiz. Demak, x d, demak, cosinus x deydigan bo'lsak, bu joyga minus qo'yamiz, demak, avvalgi teng bo'ladi. Endi formulani yozib qo'yamiz. Demak, u dv teng u ko'paytirilgan v ayrilgan v du. Demak, u joyda x uning o'rnida, cosinus x v ning o'rnida turibdi. Demak, bu minusni qo'yamiz. U ko'paytiruv v, ya'ni x ko'paytirilgan cosinus x ayrilgan. Demak, bu ikkisi bu joyda o'rin almashgan. Integral cosinus x dx. Mana. Endi bu cosinus x ning, demak, aniqmas integral bo'lib qoldi. Buni yechish juda oddiy. Demak, plus cosinus x dan boshlang'ich sinus x, demak, plus s. Demak, integralning yechilishi shunday bo'lar ekan. Keyingi misol. Keyingi misolda, demak, yana yozib qo'yamiz. Demak, u dv u ko'paytirilgan v v du. Demak, arctangens x uning o'rnida, x esa v ning o'rnida kelgan. Demak, x ko'paytirilgan arctangens x ayrilgan, demak, bu ikkisi o'rin almashsa x, demak, d arctangens x bo'ladi. Endi buni yozamiz. Arctangens x ayrilgan, demak, arctangens ning diferensiali 1 plus x kvadrat dx bo'ladi. Demak, davom qilamiz. X arctangens x ayrilgan, demak, x ni diferensialni ichiga kiritadigan bo'lsak, dx kvadrat plus 1. 1 plus x kvadrat. Ya'ni x kvadrat plus 1 ning diferensiali, demak, 2x 2 bilan qisqarib x qoladi. Bu bilan bir xil kelish uchun, demak, x kvadrat plus 1 desak ham bo'ladi. Demak, x arctangens x ayrilgan 1/2, demak, buning boshlang'ichi logaritm, ya'ni natural logaritm x kvadrat plus 1 ga teng. Demak, berilgan integralning yechimi shunday ko'rinishda bo'ladi. Demak, keyingi misolimiz x kvadrat y darajasi x. Y darajasi x ni diferensialni ichiga kiritamiz. Endi har qaysini bir funksiya deb qaraymiz. X kvadrat y darajasi x ayrilgan, demak, y darajasi x dx kvadrat. Endi bu x kvadrat y darajasi x bo'ladi. Ayrilgan integral, demak, 2x y darajasi x dx bo'ladi. Endi x kvadrat y darajasi x ni yozamiz, 2 ni bu tarafga chiqaramiz va demak, y darajasi x ni yana diferensialni ichiga kiritib yozamiz. Endi x kvadrat y darajasi x, buni yana bo'laklab integrallash formasiga, demak, qo'yamiz. X ko'paytirilgan y darajasi x ayrilgan, demak, ikkisi o'rin almashsa y darajasi x dx hosil bo'ladi. Endi x kvadrat y darajasi x 2 ko'paytirilgan x y darajasi x, buning boshlang'ichi esa y darajasi x ning o'zi bo'ladi. Demak, bu integralni
geçiş üçün 2 mərtə. Demək, böləklə bir integrallaş formulasından faydalandık. Demək, bu cayda 1 mərtə, bu cayda 2-ci mərtə. Geçim, mənə şunu dək görmüşdə. Demək, kengi misalımız. Mənə şunu dək görmüşdə. Bu xalətdə, demək, köp xət görmüşdəyi funksiyalar və demək, trigonometrik funksiya gəlsə, trigonometrik funksiyanı diferensialını çıxı kirtib alamız. Demək, 1 təxsim 7. Demək, 3x kvadrat plus 5x minus 10 d, demək, sinus 7x oladı. Demək, sinusdan xasilə, kosinus 7x, 7 bilən qısqarıb, demək, başdaki verilgən ifadəki tən ifadə xasıl boladı. Yəndi bunu bir funksiya, bunu bir funksiya sifətində qarab, demək, formula gətəşləyimiz. Demək, 3x kvadrat plus 5x minus 10 köpəytirilgən sinus 7x ayrılgən, demək, ikisi yəndi oran almaşadı. Sinus 7x də 3x kvadrat plus 5x minus 10 boladı. Yəndi, demək, bu qısmını yazdıramız. 3x kvadrat 5x minus 10 köpəytirilgən sinus 7x ayrılgən. Demək, bundan xasılə aladigən bolsək, 6x plus 5 boladı. Demək, sinus 7x köpəytirilgən 6x plus 5 demək də x. X xasıl boladı. İndi biz, demək, ənəvşi integralını geçib bilən şoğullanışımız kərək. Bu integralını özünü bu tərəfə yazıb alamız. Demək, 6x plus 5 sinus 7x dx. Bunu demək, yəni sinusunu diferensialı çəkə kirtib alamız. Minus 1 təxsim 7, demək, 6x plus 5 d, demək, kosinus 7x boladı. Yəndi, yəni, böləklə bir integrallaş olması gə qoyamız. Minus 1 təxsim 7, demək, 6x. Demək, 6x plus 5 kosinus 7x ayrılgən. Demək, kosinus 7x bu cayda boladı. Və də 6x plus 5 xasıl boladı. Bunu demək, xasıl aladigən bolsa, yəni 6x plus 5-in diferensialı 6 boladı. 6 bu tərəfə çıxıb, demək, addi integral xasıl boladı. Onu yəzə, yeçikcüdə addi. Ki, yeçimini demək, bu cəyi kilitir qoyub, birilgən integralını yeçimini xasıl qılsak boladı. Demək, bu misalını yeçdik deyib xısablayımız. Demək ki, yəngi misalımız, bu integral. Demək, bunu integrallaş üçün yəni böləklə bir integrallaş qaydasından faydalanamız. Demək, yeni, y dərəcəsini diferensialını içəyə kirtəmiz. Demək, 1 təxsim a, demək, kosinus b x də y dərəcəsi a x oladı. Tamam qılamız. Demək, 1 təxsim a. Demək, bu və bunu böləklə hər qasını bir funksiya deyib. Y dərəcəsi ax, demək, kosinus bx ayrılgən, demək, integral. Yəndi, ikisini oran almaşsa, demək, y dərəcəsi ax də, demək, kosinus bx xasıl boladı. Yəndi, bir təxsim a, y dərəcəsi ax, kosinus bx, demək, ayrılgən. Bunu demək, diferensialını xısablasək, b integral, demək, sinus bx xasıl boladı. Demək, köpəytirilgən y dərəcəsi ax dx. Mənə şündə ifadə xasıl boladı. Demək, kosinusdan xasıl, minus sinus boluş xısabına
Bu demek plus bo'ladi. Endi biz mana shu integralni hisoblashimiz kerak bo'lib turibdi. Endi buni o'zini yozib olamiz. Demak sinus bx buni demak diferensialni ichiga kiritadigan bo'lsak d y darajasi ax bu 1 taqsim a bu. Demak integral belgisi tashqarisiga yozamiz. Yana bo'laklab integrallash qoidasini qo'llaymiz. Y darajasi ax sinus bx ayrilgan. Demak bu ikkisi o'rin almashadigan bo'lsa y darajasi ax d demak sinus bx hosil bo'ladi. Sinus bx hosil bo'ladi. Endi buni yana soddalashtiramiz. Demak 1 taqsim a y darajasi demak ax sinus bx ayrilgan. Demak buni diferensial sinus bx ning diferensiali demak b integral y darajasi ax ko'paytirilgan kosinus bx dx hosil bo'ldi. Endi shu joyga diqqat qaratishga diqqatingizni qaratmoqchimiz. Berilgan integral aynan shu integral hosil bo'ldi. Demak o'ziga qaytuvchi integral ekan bu. Shundan foydalanib demak yechimni quyidagicha yozishimiz mumkin. Yechimni demak quyidagicha yozamiz. Demak bu qismini o'chirsak bo'ladi. Bir taqsim a bu y darajasi a x kosinus b x plus b ko'paytirilgan demak bu integral mana shunga teng demak bir taqsim a y darajasi a x sinus bx ayrilgan b ko'paytirilgan bu esa berilgan integralga teng. Mana endi shu joydan biz demak i ni topsak bo'ldi. I ni demak i teng demak bir taqsim a bu kaosni ham yopamiz. 1 taqsim a y darajasi a x kosinus b x plus demak b taqsim a kvadrat y darajasi a x sinus b x minus demak b kvadrat taqsim a kvadrat i. Demak bu ifodani tenglikni bu tarafiga o'tkazib i ni kaosdan tashqariga chiqarib olsak demak i ning ko'rinishi hosil bo'ladi. Demak shu ma'noda yechdik deb hisoblasak bo'ladi buni. E'tiboringiz uchun rahmat. Demak shu bilan bo'laklab integrallash mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Integral mavzusini davom qildiramiz.